Yaxshi ma'lumki, ichki ishlar organlari probatsiya xizmati tomonidan jazoni ochiqda o'tayotgan shaxslarni nazorat qilishga qaratilgan tadbirlar yil davomida muntazam amalga oshiriladi. Probatsiya oyligi doirasida bu yo'nalishdagi ishlar ko'lami yanada kengaydi. Chunonchi Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi tomonidan rejali asosda tekshiruvlar o'tkazilib, qilmishidan pushaymon bo'lgan va o'nglanish yo'liga o'tganlarning jazosini yengilroqga almashtirish, shuningdek cheklovlarga amal qilmayotganlarning jazosini og'ir og'iga o'zgartirish yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudiga taqdimnomalar kiritilyapti. Navbatdagi ana shunday taqdimnomalar asosida tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 2 sektor shtabida sayyor sud majlisi o'tkazildi. Mazkur jarayonda 14 nafar mahkum muddatdan oldin shartli ravishda jazodan ozod etildi. Xuddi shunday 2 nafarning jazosi og'irroqga almashtirildi. Sayyor sud davomida mas'ullar tomonidan probatsiya xizmati nazorati ostida bo'lgan shaxslarga ijtimoiy moslashish, ishga joylashish, kredit, subsidiya hamda huquqiy va psixologik yordam olish borasi yaratilgan imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, yig'ilganlarga joriy yilning 7 avgustida qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining probatsiya to'g'risidagi qonunining mazmun mohiyati yetkazildi. Xususan, huquqiy hujjatda muayyan huquqdan mahrum qilish, majburiy jamoat ishlari, axloq tuzatish ishlari, ozodlikni cheklash tarzidagi jazolarning ijro etilishi hamda mahkumlarning huquq va majburiyatlari bilan bog'liq masalalar tilga olindi. Xuddi shunday qonunga muvofiq probatsiya nazoratidagi shaxslarning xulq-atvori belgilangan mezonlar asosida har 3 oyda baholanishi ma'lum qilindi. Bundan tashqari, yaqin kelajakda jazoni ochiqda o'tayotgan shaxslar elektron brasletlar yordamida nazorat qilinishi bildirildi.